Berib yubormayman. Mayli, kam ta'minlangan 10 ta oilaga tarqatib beraman tovoqlarni. Olishsang, olish, olishmasang ovmin beraman. Katta rahmat kelganlaring uchun. Bor quvvatga kel Qashqadaryodan. Yaqib kelsa mayli. Bor quvvat o'tiribdi. Latib ke. Latib. Ey Latibga Qashqadaryodan ke mani. Hammani hurmat qilaman. Hammani chaqiraman. Hech kim hech kimga chiqmasa, 10 ta kam ta'minlangan oilaga zotni berib duo beraman xalqqa. Yashang. Ikkovidan biroviga tayinlanadi. Tanlash ixtiyor senda. Bo'ldi. Ey Xudoga shukr, ey borlaringga shukr. Ana endi davrani ochib qo'yinglar. O'ng qo'limda Qashqadaryodan Abdurahmon polvon, davrani ochib qo'yinglar. Barquvvat o'tirib turinglar. Aktam o'tirib tur. Sobir o'tirib turinglar. Hamma ko'rsin, videochilardan boshqa. Ey, o'tiringlar, odamlar ko'rsin. O'tiring biray, o'tiring biray. Abdurahmon polvon Qashqadaryodan. Chap qo'limda Surxondaryodan Yaqub polvon. Bandixondan. Ularni zoti. Bir qizil tuya, bir tilla turga, 100 yevrosi bor. Bitta qarsakchalarimiz o'rtoqlar. Shahob, Sharof aka. Bunday polvon, quloq sol. Keyingi kelsa, adashmang. Hey jiyan. Nima? Voy, bosyapsan. Hey, yakala. Hey, bu yoqqa ora. Yoqqa kel. Qo'lim tortdi mana, qo'lim tortdi. Qo'lim tortdi mana. Dama basın de, dama bas. Yoqqa kel. Qo'lim tort. Bo'ldi jiyan. Ular. Yana sen boysin, ben boysin. Sharman bo'lar. Nima? Nima? Bo'ldi. Bu yerda bosdik. Nimada bu seni gap qaytarsan? Nima tursan? Nima tursan? Bor suv olib. Ey jiyan. Bo'ldi, sharmanda qiladi. O'tir, o'tir. Yana to'y ko'p, hali keladi bular ham. O'tir, o'tir. Ya, qoch, ey. Ey. Qoch, qoch, qoch. Nima bo'ldi, Rashid? Ey, o'rtam qassob to'li mana to'ra. Qoch, ey, ey. Ey, Aqtim aka. Ular g'ozda to'rasining o'zi emasmi shu? Ha? Kopiyami yo'qmi? Qop-qora edi. Ha, buni qarang. Enasi oqmasa shunga tortgan bo'lishi. Lekin ro'ja toshna qarang. Adis, sen bilasan, serak Erkak shunday bo'ladi. Otaga rahmat. Ana, bilasizmi dedi. Kimini? Tez, Alpamishim. Otaga rahmat. Mana shunday yigitlar meni yonimda tursin, chiqaman deb. Osham bo'ladi, ko'zim bo'ladi. Ziyoda. Kesib. Bunday. Doktor bobo. To'yda egasi qani? Muhiddin. Muhiddinjon. Mana shu Ziyo polvon Surxondaryoning faxri. Nurquvvat polvon ham Surxondaryoning faxri. Ikkoviga mana shu el xalq eshitsin. Polvon chiqaman, chiqmayman. Hozir Mataka, ey, mataka. Bu polvonlarimiz nima bunday, ey? Aka, men olishaman. Men 100 dollarga kelganim yo'q. Toboqni tayyorlab, meni yuragim uradi, любой bilan olishaman. Ori yo'q. Mana shu polvonlaringiz aka masxara bozor. Hikmat kim, hikmat? Pul kerak hozir. Siz bilan men Or nomusiga. kallalarimiz shilinib, qoshlarimiz usti joyimlardi. Bular matta joyibdi. Boshqa olishaman. Rashid, Olishtirmasa ma'qul. Latif, Bardixonni zo'rma, birinchi toboqni ol, kim chiqsa chiqsin, bo'lmasa shunday berib ber. Nesini biladi hozir. Shermuhammadov bor. Hamma to'yga birinchi toboq olsin. Bilaman, Mahallada boshqa hech kim yo'q. Otabek, Odamlar aytib Shermuhammad asraydi. Asramayman. davraga kel. Yiqildimi beraman, boshqa bola. Tuman bo'yicha desangiz ham bo'ladi. Jafron tuman bo'yicha. To'g'ri yana. Duodan polvonlar davraga chiqinglar. Soat necha bo'lib ketdi? Kalladan 2000 Bekor tayyormi? Bekor ustimda nishonbob bo'sh qo'l bormi? Ha, polvon bu yoq sovchib qoldi. O'ng qo'limda. Kimsan? Termizdan Ibrohim polvon, Termizdan Nurmuhammad polvon. Bunaqa bir Buni ham norozi qilmay yurish kerak. Sobir, boshini ko'chada qolib. Xo'p, xo'p, xo'p. Shu xafa bo'lganda men xafa bo'layin, ha, shoshmadi. O'ng qo'limda. Toshkentdan kim olsang? Umar polvon. Chap qo'limda. Sen olishmaysanmi? Surxondaryo Abdullah, Dilmurodjon. 1 million chek bering. Butoy xon Go'shbekov. Qashqadaryo maydalarniki o'taver. Ey, bekovlinizga davrada bormi? Pokistonmi? Mehnat qilmasa, xizmat qilmasa. Masalan, alishtirilib, O'tirasan. ha, 1 million. Bo'ldi. Ana endi men ham odam damalaman, chekkaga chiqaman. Ey. Katta polvon. Kichkina keladi. To'y egasi, deyapti. Yana shunday endi istaydi. Sizlar ham bekor bo'lgan. Sizlarga ma'lum. Otabek, kiyimni kiyib qo'yib qo'y. Bular juda kichkina.